Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Alisher mobil telefonlarning tasodifiy tanlanmasini oldi va protsessor tezligi bilan narx o'rtasida munosabat chiziqli bog'liqlik borligini aniqladi. Quyidagi tanlanma asosida kompyuterda eng kichik kvadratlar usulida qilingan regressiya tahlil natijalari keltirilgan. Keling, buni chizma orqali tushuntirishga harakat qilaman. Demak, deylik, bu yerda biz koordinatalar tekisligini tasvirlab olamiz va u protsessor tezligi va narxlar o'rtasidagi chiziqli bog'liqlikni topdi. Demak, bu yerda bizda Y o'qi uchun narx deb yozib qo'yamiz, hamda X o'qi bizga protsessor tezligini bildiradi. Ya'ni protsessor tezligini bildirar ekan. Va keyin u o'z namunasini tuzdi. Demak, bular har bir telefon uchun ma'lumot nuqtalari hisoblanadi. Demak, bizda juda ko'plab ma'lumot nuqtalari mavjud. Ana endi bu yerda biz regressiya chizig'ini hosil qilishimiz mumkin. Ya'ni taxminan shu chiziq bizda regressiya chizig'i bo'ladi. Va u o'z tenglamasiga ega, ya'ni tenglamasi bizda y chiziqcha a qo'shilgan b x hisoblanadi. Bu yerdagi natijalarga qarab, bizda a teng 127 yu, demak, ushbu 92 ekanligini bilamiz. Demak, bu bizga a ni bildiradi. Va bu esa bizda tezlik koeffitsienti bo'ladi, ya'ni b teng bizda 6.1084 ekan. Bu chizma shunchaki bizga namuna bo'yicha xulosalarni beradi. Ya'ni bu doim ham umumiy populyatsiya uchun mos bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun bizga gipotiza testi bu yerda berib o'tilgan. Demak, bizda 0 gipotizada siz protsessor tezligi va narx o'rtasida bog'liqlik yo'q deb taxmin qilasiz. Shunday qilib, ushbu bitta bu yerda aholi soni bo'yicha regressiya uchun haqiqiy populyatsiya parametri bo'ladi. Keling, agar deylik, bu yerda sizga umumiy populyatsiya berilgan bo'lsin. Demak, yana biz koordinata tekisligini chizib olamiz. Bu yerda biz narx deb yozamiz. Bu x o'qi esa protsessor tezligi hisoblanadi. Va agar siz butun aholini ko'rib chiqish imkoniyatiga ega bo'lsangiz, ya'ni bu yerda bizda demak, umumiy aholini namunalarini chizib olamiz. U holda regressiya chizig'ining qiyaligi 0 ga teng bo'ladi va regressiya chizig'i, demak, taxminan shu ko'rinishda bo'lar ekan, ya'ni ushbu to'g'ri chiziq ko'rinishda bo'lar ekan. Bu yerda regressiya tenglamasi ham shunday ko'rinishda bo'ladi, ya'ni y chiziqcha teng bo'ladi. Bu yerda, demak, a emas, balki alfa qo'shamiz, b emas, balki beta ko'paygan x ko'rinishida bo'ladi. Masalani davomida yozilishicha, alfa teng 0.1 muhimlilik darajasi bilan qancha mobil telefonlar uchun protsessor tezligi va narx o'rtasida munosabat chiziqli bog'liqlik bor deb xulosa qilish uchun dalil yetarlimi? Nima uchun? Xo'sh, bu gipotiza vazifasini bajarish uchun ushbu, demak, bizda berilgan alfa teng 0.1, biz aholi regressiya chizig'ining haqiqiy qiyaligi bo'lsa, demak, 0 gipotizani to'g'ri deb aytishimizga to'g'ri keladi. Endi shu yerda ushbu natijaga qanday erishish mumkin va biz qila oladigan yagona narsa tezlik koeffitsienti va namunaviy regressiya chizig'i qiyaligining namunaviy taqsimoti haqidagi taxmindan foydalanib, t statistikani yaratish hisoblanadi. Bizning muqobil gipotizamizga ko'ra, haqiqiy populyatsiyaning regressiya qiyaligi 0 dan katta bo'lgan vaziyat uchun bizning p qiymatimiz t statistikani undan katta yoki teng bo'lish ehtimoli sifatida ko'rib chiqishi mumkin. Ya'ni biz bu yerga yozib qo'yamiz. Demak, p qiymati teng bo'ladi, bizda teng bo'ladi, p ko'paytirilgan t katta yoki teng 2.999, ya'ni ushbu t qiymatini olyapman. Ana endi balki shu yerda biz, demak, bu jadvalga qarab p qiymati berilgan-ku deb aytishimiz mumkin.
va shu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki bu yerda ushbu qiymat, demak, haqiqatda berilgan, lekin bu ikki tomonlama pi qiymat hisoblanadi. Deylik, bu yerda bizga ushbu chizma berilgan bo'lsa, demak, biz agar ushbu chizma yordamida sizlarga, demak, masala mohiyatini tushuntirsak, bu yerda, demak, si qiymati berilgan va si 0 ga teng. Ana endi va bu soha esa, ushbu soha esa bizda berilgan 2.999 ga teng bo'lsin. Va biz ushbu sohaga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu pi qiymati, demak, bizdagi ushbu jadvaldagi pi qiymati bizga nafaqat ushbu sohani, balki manfiy tomondagi xuddi shu ikkinchi sohani ham beradi. Ya'ni bu yerda bizda -2.999 qiymati bor. Demak, bu ikkala sohani bizga ko'rsatar ekan. Ammo bizga faqat birinchi soha kerak, ya'ni faqat ushbu soha kerak. Ushbu chizma simmetrik bo'lganligi uchun bu, demak, 0.1004 ni biz yarmini olishimizga to'g'ri keladi. Shunday qilib, bu 0.1002 ga teng bo'lar ekan. Bu teng bo'ladi 0.1002 ga teng bo'lar ekan. Va har qanday muhimlilik testida biz pi qiymatini muhimlilik darajasi bilan solishtirishimiz kerak edi. Ya'ni bizda bu yerda solishtirishimiz kerak alfa teng ushbu 0.1001 bilan. Ya'ni biz buni yozib qo'yamiz. Demak, 0.002 kichik bo'ladi albatta 0.01 dan. Shunday qilib, bizning vaziyatda bizning pi qiymatimiz muhimlilik darajasidan kamroq. Shuning uchun biz natijaga erishish ehtimoli bu ekstremal yoki undan ko'p ekstremal, juda past deb ayta olamiz. Bu vaziyatda biz, demak, buni rad etamiz. Biz 0 gipotezani rad etar ekanmiz. Ya'ni bu vaziyatda biz 0 gipotezani rad etamiz. Va bu bizga muqobil gipotezani taklif qiladi. Demak, o'z-o'zidan muqobil gipotezani taklif qiladi. Shunday qilib, savolimiz bizda, demak, nima edi? Alfa teng 0.01 muhimlilik darajasi bilan barcha mobil telefonlar uchun protsessor tezligi va narxi o'rtasida munosabat chiziqli bog'liqlik bor deb xulosa qilish uchun dalil yetarlimi? Nima uchun? Demak, javobimiz ha, chunki, demak, bizda pi qiymati bizning ahamiyatlilik darajamizdan past bo'lganligi sababli biz ha deb ayta olamiz. Va buni yozib qo'yamiz. Javobimiz ha, chunki pi qiymati bizda kichik alfadan. Va shuning uchun biz bu yerda 0 gipotezani rad etamiz va biz o'z-o'zidan muqobil gipotezani, ya'ni ushbu muqobil gipotezani qabul qilamiz.